Modalar uylarini ochib, yaxshi, ajoyib tadbirkor bo'lganlar. Xudo xohlasa, kelin poshshamizni kuyov bolamiz qo'llab quvvatlab tursalar, kelajaklari buyuk. Nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyo miqyosida mashhur dizayner bo'ladilar degan umiddamiz va Fransiya, Italiyada o'zlarini modalar namoyishlarini albatta o'tkazadilar degan niyatdamiz. To'g'rimi, kelin poshsha? Xudo xohlasa, gapni tagida gap yotadi deb oldindan hammasini aytib mixlab qo'ydik. Kuyov bola, baxtli qilasiz degan umiddamiz singlijonimizni. Sog' bo'ling. Ayni damda davramiz markaziga yana bir mehmon san'atkorimizni taklif etmoqchiman. Qarshi oling, sahnada xalqimiz ardog'idagi ijodkor, ajoyib kino va teatr aktrisasi Vazira xonim Yunusova. Iltimos, qarsaklaringiz bo'lsin, azizlar. Avval boshlab Allohni yodiday yaronlar, payg'ambarning ruhini shodiday yaronlar. Salom, salom, yor yor, kiyli salom, yor yor. Xo'p bo'ladi. Shahzodaxon, o'zingizga ham.